Oyiga 250 a? Ha, 250 dollar. Menga ma'qul. Yandexda ishlab uzdi. Akajon, faqat bitta iltimosim borda. Ora-orada bitta xizmat aytib turaman-da, maylimi? Shepim, xizmat ekan u. Hammasini qilib tashlaymiz. Joningiz sog' bo'lsin. Bo'pti, baqiraverma, hozir olib kelaman. Endi mashinam bor, go'zal, go'zal. Kim bo'ldi ekan? Alo. Assalomu alaykum, shepim. Assalomu alaykum. Aka, iltimos, bolalarimni bog'chadan olib kelib bering. Ha? Bola bog'chadan olish kerak. Albatta, hozir olib borib beraman. Bo'ldi, men ketdim. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? O, shepim. Aka, bitta iltimos, Gulistonga borib, Azamat somsa osh markazidan menga somsa olib kelib bering, брат. Gulistondan somsa olib kelib bering. Toshkent to'la somsa, shepim. Ya, endi o'sha yernikini yegim kelyapti, iltimos sizdan. Xo'p, shepim. Hop. Rahmat aka. Yaxshimisan, jiyan? E, assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Anu, Azamat somsa osh markazi shumi? Xuddi o'zi aka, xuddi o'zi. Xudoga shukur, to'g'ri topib kelibman. Mana somsalaring shunaqangi удар. E, удар aka, удар. Men Toshkentdan kelyapman. Nima qo'shasanlar o'zi? Siz Toshkentdan deysiz, 12 ta viloyatdan keladi aka bizga. Yo'q, o'sha удар somsangni bittasi. Mana aka. Ol. Shepim aytgancha bor ekan, ey. Somsa ekan. Ana boshqa ovqatlaring ham bormi? E, boshqa ovqatlarimiz bor. Osh, befstrogan, ko'ksi va tojik milliy taomi qurtoba ham bor aka. Yetkazib berish xizmatlari ham bor. Доставка xizmatlarimiz ham bor aka. Men boshqa viloyatdan keldim-da. Qolgan mehmonlar qanday topib kelishadi? Men sizni tushundim aka. Guliston shahar 1-mavze, yangi Xalq bankidan o'tganingizda o'ng qo'lda to'rtta joylashgan. Ha, shepim, ha, Azamat somsa topib keldim. Aytganicha somsamisan somsa ekan. Olib boryapman, shepim, olib boryapman. Keldingizmi, брат, lekin ishonchni yoryapsiz, брат im. Mana shu брат imni uyiga tashlab qo'ying aka, iltimos. Bo'ldi, shep, xizmatdamiz. O'tiring, o'tiring. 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 Ketdik. Ha. Akajon, siz qayoqqa tashlash kerak? Ana shu darvozaga to'xtating. Qayoqqa? Mana shu yerga. Rahmat. Shu uymi? Ha? Piyoda kelsangiz ham bo'lardi-yu. Qo'shnim tashlab qo'yadi dedi-da. Arrendaga mashina minmay men o'lay. Ha, qo'shni, tinchlikmi? Ko'rmaysizmi, ballon teshilib qoldi, almashtiryapman-da. Ovora bo'lib o'tirasizmi? Hozir bitta telefon qilaman, almashtirib beradi. Yordam kerak emasmi? Kerak emas. Men shepti qilaman-ku. O'zim qilaman. Shashmak, блядь. Ya, nima qilyapsiz aka? A, seni cho'miltirib qo'ymoqchiman-da. Ke, asalcha, orqalaringni ishqab cho'miltiraman. Hammaga bitta ishim tushib qoldi-ku. Kelsangchi, kel, Shashvar, menga qara. Mashinangni arendaga oldim degani, sanga qo'lib bo'ldim degani emas-u. Siqilib ketdim. Otib tasha! Oppan Gangnam Style. Gangnam Style.